juda holim yomon bo'ldi. Xudoylab tong ottirganman. Xitni bilmay qoldim, tamni bilmay qoldim. Bormi shu narsa o'zi deydi. A qanday yo'q? Bu bor narsa koronavirus. Tibbiy yordam ilmiy markaz Samarqand filialida kambistologiya kuyganlar bo'limida bo'lim boshlig'i ishlayman. Shaxsan menda qanday o'tganligini aytadigan bo'lsam, kuchli boshim og'ridi. Roza tutib yurardim, roza davri edi. Men o'yladim, organizmda shunaqa endi hozir roza davri shunaqa bo'layapti degan chalg'ish bo'ldi-da menda. Asta sekin madorim quriy boshladi. O'ylab boshladim. Lekin har kun tana haroratimni ertalab ishxonaga borib o'lchayman. Uyda kechqurun o'lchayman. 36.7, 36.8. Shunaqa chiqadi. Keyin 8-may kuni navbatchi edim. Shanba kunida. Hech esimdan chiqmaydi. Navbatchi edim. Shu kechasi bilan bezovta bo'lib tana haroratim ko'tarilib chiqdi. Juda holim yomon bo'ldi. Yurishga madorim yo'q. Tana haroratim juda yuqori bo'lib ketdi. Endi shifokor bo'lganim uchun o'zim kerakli dori-darmonlarni qildim. Qilmadim emas, to'g'risini aytishim kerak-da. Asta-sekin qarasam, bolalarimda ham, oilamda ham, turmush o'rtog'imda ham tana harorati ko'tarilish kuzatilyapti. Bezotalik, keyin asta bolalarimdan so'rasam, bolalarimda ham shunday. Endi shu juda ham to'g'ri aytgan 2-14 kun deb juda ham. Endi menimcha bir insonda 6 kundadir, 7 kundadir, kimdadir 2 kundadir, kimdadir 3 kundadir. Menda shaxsan masalan shu 3 kunlarda 4 kunlarda belgi berib boshladi. Bu bor narsa koronavirus. 11-may kuni ertalab o'zim Samarqand viloyatiga yotqizdi. Bir kun bo'limda turdim, qaradi, ular ahvolim yomon. Men o'zim shifokor bo'lgani uchun men aytdim, menga ukol dori qilmasalaring bo'lmaydi. Modorim yo'q, ishtima yegim kelmay, ishtaha yo'q, xitni bilmay qoldim, tamni bilmay qoldim. Men o'ylaymanda odamlarga qandaydir bir vahimali bo'lib ketmasin deb, lekin bor narsa og'ir o'tadi insonga. Aynan boyaga shu ortiqcha vazn bo'lsa, biron-bir anov bo'lsa og'ir o'tadi. Vaqti o'tib ketsa, yoshirib tursa og'ir o'tadi. To'liq o'zimni shu kasal bo'ldim desam, bildim desam, 9-maydan 10-maygacha o'tar kechasi men o'lim bilan olishib chiqqanman. Shu darajada nafas ololmayman-da. Odam nafas ololmagandan keyin bundan og'ir narsa bo'lmasa kerak. Xudoylab tong ottirganman. Eng menga og'ir kecha bo'lgan kecha. 9-maydan 10-mayga o'tar kechasi. Oilam boshimda o'tirib chiqqan, o'zining ham mazasi yo'q. O'zi ham betob, lekin meni kuzatib chiqqanda meni turtib-turtib har zamonda nima bo'layapti o'zi deydi. Men bilmayman shu narsalar. Yuqishi karantinga olingan Tayloq tumanidan 2 yashar 60% sutka kuygan og'ir bemor keldi-da. O'sha shifoxonada karantinga olinganatda o'sha shifoxona. Lekin o'ta og'ir ahvolni saqlab qolish kerak bo'lgani uchun o'sha bemorni bizga o'tkazgan. Endi onasi qarovchilik qiladi. O'sha bevosita shu bolacha bilan bizlar ishladik. Endi o'sha karantin zonadan kelgan asosiy shubhamiz shu. Davolanish davri aytdim-ku, 23 kun viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasida yotgan bo'lsam, shuni 12 kuni reanimatsiya bo'limida yotdim. Bir kun oddiy bo'limga yotdim, ahvolim yomon.
xit bilish bilmayman, yurishga madorim yo'q, kuchim yo'q, qurib ketyapman, icholmayman ham. Ahvolim yomonlashgandan keyin bildi ular. Umuman olganda yuqori nafas yo'llarim to'liq total pnevmoniya bilan kasallanib ketgan ekan. Buni belgilari bordi, shu nafas olishim qiyin edi. Sal gapirsam yoki sal harakat, jismoniy harakat qilsam yutalib qolardim, nafas yetmay qolar edi. Buni aniq men o'zim bilib turdim shifokor sifatida. Endi hamma joyda har xil odam bor-da. Masalan, menga qaragan shifokorlardan mingdan ming roziman. Juda yaxshi qaradi. Vaqtida dori-darmonlar qilindi. Hamma narsa qilindi. 12 kundan keyin meni yana bo'limga o'tkazdi. 23 kun deganda shu yuqumli kasalliklar shifoxonadan chiqib ketdim. Keyin 7 kun reabilitatsiyada bo'ldim. Mana ko'rib turibsiz, hozir yuguryapman. Har kuni shu doimiy gimnastika qilaman. Harakatim yaxshi. O'g'illarim bilan tennis o'ynayman, futbol o'ynayman. Uyda ichida sharoit qilib qo'yganman, hovlimda. Mollarga qarayman, mollarga o'tiraman. Ko'zim tushdi, apparatga ulab qo'yganini ko'rdim. O'zimni yonimdan apparatga ulab dunyodan o'tdi u kishi. To'g'risini aytish kerak-da. Og'ir ahvolda edi, qandli diabeti bor edi. Endi o'tkazib yorgan. Masalan, men o'zim shifokor bo'lganim uchun simptomlarni sezganim uchun tez hushyor tortdim-da o'zim. Bolalarni ham tez hammasini endi oddiy meditsinadan xabari bo'lmagan odam yoki mana shu narsalarda ko'p befarqlik qiladigan odamlarga og'irda bu. Endi bir xil yosh katta odamlar shu vaqtgacha necha marta temperatura qilgan, behol bo'lgan o'ylaydiki, o'tib ketadi deb-da. Aynan bu shu o'pkaga yopishib olib joylashib yemirib tashlayverar ekan-da. Shu hushyor bo'lmasangiz ahvolingiz butkulday og'ir qilib tashlaydi. O'zi to'g'ri gapiradigan odamman, to'g'risini aytishim kerak. 9-10 kun og'ir kechdi. Odamlar yoshirib boshqalardan endi qandaydir oriyat bo'lib koronavirus. Mana gripp ham kasallik, koronavirus ham virusning kasalligi, gepatit ham xuddi shunday kasal. Lekin buni yoshirmaslik kerak-da. Bu boshqa viruslarga qaraganda farqli tomonlari bor-da. Tez yuqib ketadi. Mana shunaqangi asoratlar beradi. Ayniqsa yuqori nafas yo'liga asorat beradi-da. Boshqalar eshitmayemasak, menga shunday savollar bo'layaptiki, hattoki shifokorlar tomonidan o'zi shu narsa bormi deydi menga. Bormi shu narsa o'zi deydi. A qanday yo'q? A bor. Tan bilmay qolasiz, hid bilmay qolasiz. Xonamizga endi chisnoq yenglar dedi. Chisnoqli ovqatlar olib keladi-da, endi sarimsoqli. Ko'proq piyozli, mana shunday meva, cheva, shunday voynagi, voy qanday hidi chiqib ketgan deydi. Biz bilmaymiz. Farqi juda katta. U grip mana shu yoshgacha bo'lganmiz-da. Grip men masalan o'zim 2 yilda, 3 yilda bir grip bo'laman. Bo'lardim, lekin tez oyoqda o'tkazib ketasiz. Ertalab sezgan bo'lsangiz, kechga o'zi yengil tutasiz. Masalan, ikkita parasetamol ichib, suyuqlik terlab ichsangiz, bir terlasangiz ochilib ketasiz. Bunda unday emas-da. Bu 37 temperatura bo'ladi. Ozroq temperatura bo'ladi-da, keyin 38, 39, 40 ga ko'tarilib ketaveradi. Nafasingiz qisin, nafas ololmaysiz. Asosiy farqi sekin boshlanadi. Sekin kuchayib boradi. Kuchayib borishi nafas yetishmovchiligi bilan boradi. Keyin tan hid bilmay qoladi. Tuzalishi ham xuddi shunday. Tez tuzalmaydi. Sekin tuzalib boradi. Endi odamlar shunday o'ylab ham qoldi-da, bir psixologik qandaydir tushuncha olib qoldi-da, xuddi bu kasal bo'lgan bo'lsa, buni qandaydir ajratish yoki boshqa yo'q. Bunaqa fikrlarni olib tashlash kerak. Asosan bunga ko'nikadi odamlar, olib tashlanadi ham. Hayotiy sifati ko'rinish darajasini yuqori qilaman deb uni qaytadan tiklash, reabilitatsiya
sini qilsangiz hech qanaqa asorat qolmaydi. Reabilitatsiya qanday? Ikkomiz ham qonda suyultiruvchi, turib-turuvchi dori ichyapmiz. Kardiomagnil ichyapmiz. Oqsilga boy narsalarni yeb, uglevodni kamaytirib, albatta fizkultura. Jismoniy suyuqlikni yana ko'p ichishimiz, suyuqlikni ko'proq ichib, yana organizm tiklash. Jismoniy harakatni ko'paytirganmiz. U ham, men ham shu bilan mana o'zimizni yaxshi his qilyapmiz. Ochib oldik-da, xuddi sportchilar o'zini o'pka sig'imini hayot sig'imini kuchaytirganda biz ham o'zimizni kuchaytirib oldik-da. Mana gapirganda ham chiqdi, mana sezilmaydi. Yoki bir hansirash yo'q, harakat, yugurish, boshqa ish shunaqa. Endi shu reabilitatsiya deb o'ylaymanda. Ortiqcha zo'riqish yo'q, yoki kasalmandik yotib olish yo'q.